o'zi savol nega isroil bmtdan chiqarib yuborilmayapti mana shuncha qilgan yovuzliklariga keyingisi yevropa sanksiyalar berishi kerak edi u ham e'lon qilmayapti qo'shni davlatlar birlashmadi ya'ni atrofidagi falastinni atrofidagi davlatlar birlashib bir pozitsiya bildirmadiki isroil hali ham to'xtamayapti qirq mingdan rasman oshibdi ixtiyor aka qirq mingdan halok bo'lganlar qirq mingdan oshgan va bularning juda katta qismi bolalar ming afsus <tulganegi> jude, uh, uh, hazır, uh, bu tug'ilganiga uch to'rt kun bo'lgan deydiu mana shunday juda kam muddat bo'lgan chaqaloqlar ham halok bo'ldi irlandiya bosh vaziri hozir bir joyda o'qib turgandim shuni o'qib beray irlandiya bosh vaziri yevropa ittifoqiga isroil bilan hamkorlikni qayta ko'rib chiqishni taklif qilgan qirq mingdan oshgan qirq mingdan oshiq halok bo'lganlar bu dunyo uyalishi kerak bo'lgan raqamlar deb aytgan u ya'ni bu dunyo juda qattiq uyalishi kerak bo'lgan raqamlar qirq ming xalqaro uh, diplomatiya ushbu bolalarni ya'ni shu bolalarni uh, asray olmadi ayrimlari tug'ilganiga bir necha kun bo'lgan edi xolos yevropa ittifoqi isroil bilan munosabatlarni qaytadan ko'rib chiqish kerak u yerda assotsiatsiya bor ekan shuni qaytadan ko'rib chiqish kerak Uh, irlandiya ispaniya norvegiya o'zi falastin davlatini tan olganlardan uh, hisoblanishadi bu o'sha urush so'nggi urush boshlanganda ming afsus bu to'xtamayapti endi bunga bu alohida masala ixtiyor uh -huh. aka siz bilan biz bugun mana shu zulmni to'xtatmayotganlar o'zi kimlar ya'ni isroilni boshida kim turibdi bu hukumatni boshida kim turibdi biz e, u yerda aytamiz nafaqat falastinni mana shunday yomon ahvolga solgan biz aytamizki isroil kelajagini ham abgor qilayotgan qaysi hukumat bugun mana shu haqida gaplashaylik assalomu <laughs> alaykum <laughs> <laughs> bugun menimcha yaxshi mavzu oldik haqiqatdan bu zulmning orqasida kimlar turibdi qanaqa kuchlar turibdi nima faqat benyamin netanyahumi bu yerda <laughs> aybdor yo'q albatta uning orqasida juda katta kuchlar bor u bekordan bekorga buncha kuch olmayapti albatta qo'llov bo'lmasa qo'llov bo'lmasa bunaqangi yovuzliklarni hech kim qila olmasdi o'sha gitler ham bir paytlar butun germaniyani qo'llovini olgandida ha albatta yevropadagi bankirlarni qo'llovini olganda sanoatchi boylarni o'zidan o'zi u dunyoga bunchalik yovuzlik qila olmaydiku isroil hukumati o'sha o'zining adekvatligini yetarli darajada yo'qotdi haqiqatdan ham yo'qotdi buni butun dunyo hamjamiyati allaqachon buni bilib bo'ldi e, ammo siz to'g'ri aytdingiz samarali javob bo'lmayapti <coughs> bunga samarali javob berish kerak bir necha bor isroil bosh vazirligini egallagan benyamin netanyaxu e, afsuskibu xuddi e, putin kabi bu ham o'zi o'sha o'zligini saqlab turibdi yuzsizlarcha e, nima deydi bu odam qaytmayapti rostdan ham gitler ham qaytmagan o'zi bularga xosmi deymanda bular qaytmaydi shekilli bularni o'sha mahf qilmagunicha yoki bir sudga tortmaguncha qaytmaydi <laughs> e, bu ham bir paytlar ikki ming to'qqizinchi yil shunday bir bayonot bergan ekan o'sha paytda butun dunyo hayrat bilan haligacha eslaydi bu gaplarni benyamin netanyahu ikki ming to'qqizinchi yilda butun dunyoni o'zim bilan olib ketaman degan bir telbanamo so'zlari aytilgan ikki <laughs> ming <laughs> to'qqizinchi yil o'sha paytda xususan rossiya prezidenti dmitriy medvedev va isroil bosh vaziri benyamin netanyaxu o'rtasida e, juda katta e, uchrashuv bo'lishi e, kutilgan edi ya'ni yuqori darajadagi uchrashuv kutilgan edi e, mish mishlarga o'sha paytda juda katta mish mishlar tarqagan o'shanda medvedev e, rossiya isroilning eronni rejalashtirilgan yadroviy bombardimon qilishiga ruxsat bermasligi haqida gapirgan nitanyaxu o'shandayoq o'shandayoq eronni yadroviy bombalash bilan tahdid qilgan ikki ming to'qqizinchi yil g'alati odam ekanda albatta albatta va medvedev o'sha yerda o'rtaga tushib ruxsat bermayman degan shunda niтaahu medvedevni bu gapiga tahdid bilan qarang isroilda e, yadroviy potensial borligiga iddao qilgan va kerak bo'lsa e, butun dunyoni o'zimiz bilan olib ketamiz deb javob bergan to'xtamaymiz o'sha e, vaqtda uni olib o'zi hali e, <coughs> xalqaro jinoyat sudiga tortish kerak ekan tortsa bo'ladi mana shu tahdidi uchun to'ppa to'g'ri e, agar biz kerak bo'lsa o'zimiz bilan butun dunyoni olib ketamiz deb tahdid qilgan buni qanday tushunish mumkin mana bu voqealarga 15 yil bo'ldi. 15 i o'n yil oradan 15 yil vaqt o'tdi qanday yovuzliklar qilishini <coughs> avvaldan aytib qo'ygan ekanda shunday bu? e, bugun ham xuddi shu tarzda u o'ziga mos kelmaydigan har bir kishini yo'q qilishni e, o'zining shaxsiy huquqi borligi xuddi borlik e, ya'ni o'zining shaxsiy huquqiday o'zini tutyapti xuddi u butun xalqni u yerda qirib tashlashga huquqi borday tutyapti o'zini bemalol ya'ni hech qanaqangi bir jino e, nima deydi javob u baribir javob hmm. berish kerak uncha odamni o'ldirganingdan keyin lekin bu uni his qilmayapti u his qilmayapti buni va butun dunyoga qat'iy qarshi turishi bilan barchaga o'sha e, tahdid qilishni yana davom ettiryapti bundan tashqari uni e, bibi deb atashadi uni laqabi shunaqangi benyaminni o'zi bibi laqabi nima degani endi qisqartirib erkaklatib bibi uni g'azablangan bibi deyishadi u <coughs> dunyoni o'zi boshlagan qonli orgiyaga qo'shilishga chaqirmoqda eng dahshatlisi u g'arbni e, nima deydi degradatsiya qilib ko'rsatmoqchi butun dunyoga demokratiyaning ba'zi bir nimalaridan foydalanib u juda e, ko'p katta kuchlarga yevropani aqshni yomon ko'rsatib qo'yishni nima qildi ming afsuski va bu qo'lidan kelyapti va bu qo'lidan kelyapti <coughs> isroilning g'azodagi urushga rahbarlik qilish uchun mas'ul bo'lgan rahbarlar e, hamas guruhini mag'lub etishga qaratilgan harbiy hujumni davom ettirishga uni to'xtatishga yoki sekinlashtirishga harakat qilinayotgan e, xalqaro bosimga qarshi turishga va'da berdi ya'ni to'xtamaymiz deyapti har qanday bosimga qarshi biz to'xtamaymiz hmm. va agar kerak bo'lsa tinchlik o'rnatilishiga ham qat'iy qarshilik ko'rsatishga ham va'da beryaptilar bular tinchlik o'rnatilishini ham xohlamayapti nimagadir bularga o'sha bularni maqsadi faqat o'sha yerda menimcha falastinni butunlay qirib tashlash yoki yerlarini to'liq olib e, qo'yish urushning bosh aybdorlari albatta birinchi navbatda o'sha bosh vazir benyamin netanyahu undan tashqari mudofaa vaziri iof galand va ministr beni gans liberman degani bor hozir bu haqida aytib o'tamiz isroilda ham shunday kuchlar bor juda yam qudratli kuchlar bor haligi faqat televizorda ko'rinadigan ekranlarda ko'rinadigan odamlar qudratli bo'lavermaydi orqada seri kardinallar bo'ladi seri kardinallar bo'ladi hech kim bilmaydigan uncha tanimaydigan haligi бандитский peterburg degan serial oldin juda qiziqib ko'rardim shunda esingizda bo'lsa mafios antibiotik televizorda o'sha paytda yelsinnimi kimnidir ko'rsatayotgan bo'ladida rossiya rahbariyatini shunda haligi yigitga aytyaptida yonidagi o'sha advokatgamidi sen o'ylaysan mana shular boshqaryapti davlatni deb o'ylaysanmi yeah. deydi yo'q deydi bular faqat qo'g'irchoqlar deydi rossiyani haqiqiy boshqarayotgan men mens men sen, men tanishtiraman sen bilan <laughs> mana shunday shunday odamlar ham borda biz u u odamlar ko'zga ko'rinmaydi soyada turadi eng qudratli odamlar shunaqalar bo'ladi xullas <laughs> g'arb rahbarlarini yahudiy davlatini qo'llab quvvatlashiga chaqiryaptilar mana shu şey, isroil establishmenti chunki ularning g'alabasi qarang g'arbni ular qanday o'yin qilyaptilar ularning g'alabasi butun erkin demokratik dunyoning g'alabasi bo'lishini anglatishga ular ishontirmoqchi g'arbni ya'ni bizning g'alabamiz bu sizlarning g'alabalaring bo'ladi deyapti u g'arbga qarab netanyaxu shunday deydi bosimga berilmanglar e, musulmonlarnimi boshqa dunyoni bosimiga berilmanglar deyapti netanyahu va aqsh va yevropadagi katta o'sha hukmron doiralarga qarab <coughs> ya'ni e, bizning urushimiz sizning urushingizdir isroil o'zi uchungina emas balki butun dunyo uchun ham g'alaba qozonishi shart deb qo'shimcha qiladi netanyaxu uning so'zlariga ko'ra hech qanday xalqaro bosim isroil davlati askarlari va hukumatini qaytarmaydi e, yo'ldan va ularga qarshi yolg'on ayblovlarni ham isbotlaydi isroilning mudofaadagi metin qarshiligini sindira olmasligi shart deydi netanyaxu e, netanyaxuning gaplariga qo'shilar ekan isroil mudofaa ministri yiof galant shu odamni ham rasmini ko'rsatib yuboring shokirjon yiof galand e, e, gaplari o'zining qilayotgan ishlariga mos kelmasada qarang e, bu odamning gaplari qilayotgan ishiga mos kelmaydi shunday e, deydi u livanga endi u livanga ham tahdid qilmoqda falastin qolib endi livanga ham yof ogaand shunday deydi de. men bu yerda <coughs> livan grajdanlariga aytyapman men g'azoda oq ok bayroq ko'tarib qirg'oq bo'ylab janubga harakatlanayotgan odamlarni ko'rmoqdaman hizbilloh livanni boshlanishi mumkin bo'lgan o'ta xavfli urushga tortmoqda ya'ni livanga tahdid qilyapti Hmm. sizlarni men ko'ryapman o'sha chegaralarda bayroq ko'tarayotganlaringni va sizlar katta xatoga yo'l qo'yyapsizlar deydi golland livanga tahdid qilib